Qadrdonlar, assalomu alaykum. Xudo xolasa mana G'isht zavodimizda 5000 talik mashinalarimiz kech bo'lishiga qaramasdan yuklanish jarayonlari davom etyapti. Zofir akamiz mana Olmaxonga o'xshab aka tushyapti. Aka, nima qilyapsiz bu yerda? G'ishtlar, xudo xolasa, sifatlari a'lo darajada. Aka, g'ishtlarimizni bitta urishtirib ko'rsatib qo'yasiz ovozlarini. Yiqilib tushmang faqat. Ranglarni ham ko'rib qo'yamiz. Qara desa mana ummonni ichidan chiqish jarayonlari. Vodiy bo'ylab yetkazib beryapmiz, narxlari kelishilgan holda. Kimga shunday sifatli ishlarimizdan kerak bo'lsa, nomerlar pastda qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beraveramiz. Mana zinchi akalarimiz любой joyga yetkazib beradi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar.